Almata bo'ladi, suhbat bo'ladi. Keling, mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. Va islomshunos Abror Muxtarali domla demak, bugun mehmonimiz bo'ladilar va bugun odamiylikning ayrim jihatlari haqida suhbatlashamiz. 71-230-80-70-71-286-22-25 telefon raqamlarimiz. Biz boshlashga tayyormiz. Undan tashqari 17-00 qisqa raqamlar ham xizmatingizda, muhtaram muxlislar. Bemalol lotin yozuvdagi salom yoki fikr so'zdan keyin SMS'larni yozib yuborishingiz mumkin va biz esa suhbatimizni boshlaymiz. Abror aka, xush ko'rdik. Bahor ayyomlari muborak bo'lsin avvalo. Aynan bugun Shahnozaxon keling, asosiy mavzuimiz sifatida insonlardagi kechirimlilik fazilat haqida bir suhbatimizni olib borsak, maqsadga muvofiq. Fazilat qodir bo'lib turib, imkoniyati bo'lib turib, jazo berishlikka sharoiti bo'lib turgan holat. Tinglovchilarimizni qiynaydigan savollarga ham javob berib o'tamiz. Albatta. Azamat, o'zi qanchalik kechirimlisiz? Menmi? Men xafa bo'lib yurmaydigan odamlar toifasiga kiraman aslida. Kek saqlamayman va unutib yuboraman. Mana shu birozgina dilxiraliklar bo'lgan bo'lsa yoki shunga o'xshash vaziyatlar bo'lsa, tezroq unutib yuborishga harakat qilaman, chunki ortiqcha yuk bo'ladi, insonga yuk bosaveradi. Yoki kimdandir gina qilib yuraversangiz, so'rama Abror aka. Albatta. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va sallallohu ala rasulillah. Obat. Insondagi ya'ni go'zal axloqlardan biri kechirimlilik. Kechirimlilikni ta'rifini ulamolar aytadiki, qodir bo'lib turib, jazolashga imkoniyati bo'lib turib kechirishlik bu asosiy go'zal xulqlarga kiradi. Lekin imkoniyati yo'q, qo'lidan kelmaydi, ya'ni o'zi bu ojizu javob qaytara olmaydi-yu, men kechirdim deyish u majburlik u. U fazilat hisoblanmaydi. Fazilat qodir bo'lib turib, imkoniyati bo'lib turib, jazo berishlikka sharoiti bo'lib turgan holatida bo'ldi kechirdim deyish, bu juda katta fazilat, insoniy axloqlardan hisoblanadi. Buni Qur'oni Karimda ham, hadis shariflarda ham yuksak axloq sifatida ta'riflangan taqvodorlarni dunyoda va oxiratda najot topadiganlarni sifatlaridan deb zikr qilingan. O'zaro munosabatlarda Abror aka ko'pincha eshitib qolamiz, bir necha marotaba kechirdim, lekin mana shu xatoni yana qayta va qayta qilishgani uchun endi munosabatlarni butunlay uzishga qaror qildim degan gaplarni eshitib qolamiz. Bu qanchalik to'g'ri? Buni endi ta'riflari bor. Inson o'rtasidagi muomalalarda har turli voqealar, hodisalar bor. Voqea hodisalarda insonning o'rtasidagi aloqasi mutlaqo uzib bo'lmaydigan hodisalar bor. Masalan, qarindosh urug'lik aloqasi. Nima bo'lgan taqdirda ham qarindosh urug'chilik aloqasini uzmaslik kerak. Sababi u aloqani inson o'zi xohlamagan. Alloh taolo tomonidan buni joriy qilingan va bunga javobgarlikni Xudoy taolo insonning zimmasiga qo'ygan. Buni misoli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng suyukli ayollari bo'lgan Oysha onamizni hodisalarda ko'rishimiz mumkin. Oysha onamizga Madinada munofiqlar juda katta tuhmat uyushtirishgan, zinoda ayblashgan, yomon gap tarqatishgan. Shunda bir sahoba, Mistaq ibn Asasa degan sahoba, o'sha har xil tuhmat gaplarga aralashib qolgan. O'sha munofiqlar tarafida gapni ko'p tarqalishiga hissa qo'shib qo'ygan. Bu Abu Bakrni, Oysha onamizning dadalarini qarindoshi, uzoq qarindoshi, kambag'al odam bo'lgan ekan, har oy unga ro'zg'origa u bir narsa berib turar ekanlar. Mana shu hodisadan keyin Oysha onamiz haqida oqlov oyatlari tushdi, 10 ta oyat tushdi Oysha onamizni pokliklari to'g'risida. Keyin munofiqlarni basharasi ochildi. Shunda haligi sahoba munofiqlar tarafida bo'lib qolganligi uchun Abu Bakr Siddiq aytdilarki, Allohga qasamki, senga berayotgan narsamni uzaman endi dedilar. Ya'ni kechirmayman dedilar. Shunda Alloh taolo oyat tushirdi. Oyatda aytdiki, siz dedi, Allohning sizni kechirishligini yaxshi ko'rmaysizmi? Alloh sizni kechirishini yaxshi ko'rsangiz, siz odamlarni kechiring degan ma'noda. Shunda Abu Bakr Siddiq turib kechirdim deganlar va borib haligi sahobaga yana qarindoshlik aloqasini davom ettirganlar. Bu bir misol inson tarixida bo'lgan katta buyuk misollardan bittasi, musulmonga axloq sifatida bu muhim. Qarindosh urug'chilikni uzib bo'lmaydi. Lekin ba'zi aloqalar bor, u insonning e'tiqodiga aloqador. Masalan, bizni sof e'tiqodimizga daxl qiladigan, masalan, radikal qarashlarni singdirishga harakat qiladigan yoki jinoyatga boshlashga harakat qiladigan, mutlaqo insonni jinoyat olamiga olib kirishga harakat qiladigan aloqador odamlarga aytiladiki, ularga nasihat qilinadi, bu ish noto'g'riligini tushuntiriladi. Tushunmasa, ular bilan salom alaykumni uzishlikka buyruq bor.
jinoyat qavmi, masalan o'g'ri, odam o'ldiradigan, zinokor yoki ahli bid'at, radikal qarash, odamlarni o'ldirishlik uchun targ'ib tashviq qiladigan jamoalarga payg'ambar alayhissalomning hadislarida bor, kulib qarab bo'lmaydi. Ularni yoqlash u yoqda tursin, ular bilan salomalik qilish u yoqda tursin, ularga kulib qarab bo'lmaydi. Chunki ularni qilayotgan jinoyatiga sheriklik hidi bor bunda. Ya'ni uni yoqlash imkoniyati bor. Bundan qaytarilganmiz, mutlaq bundaylardan aloqani uzish va jinoyatiga jazo olishligini ta'minlash uchun harakat qilinadi. Mana bu ko'pchilikning jamoatni xavfsizligi uchun kerak bo'lgan omillardan. Yana bunga o'xshagan ko'p narsalar bor, buni o'rni kelganda inshaalloh gaplashamiz. Albatta. Hozir kechirish haqida suhbatlashdik, lekin kechirim so'rash ham bor. Bu ikkinchi tomondan qaraydigan bo'lsak, ya'niki kechirim so'rashga ayrim odamlar biladi o'zi xato ish qilganligini yoki birovni diliga azor berganligini biladi, lekin kechirim so'rashga kelganda birozgina og'rinib turadimi yoki g'urur ustunlik qiladimi? Birozgina o'zini tiyadi, mana shunga jur'at qila olmaydi. Xo'sh, bu vaziyatda ularga qanday bir maslahat bera olamizmikin yoki tavsiya bera olarmizmikin? Albatta, bu maslahat, tavsiya, nasihatlar bizga Qur'on va sunnatda payg'ambar alayhissalotu vassalomning axloqlarida kelgan. Ya'ni biz inson sifatida xatodan xoli emasligimizni oldin bilib qo'yishimiz kerak. Xatoyimizni e'tirof qilsak, kechirim so'rashligimiz qiyin bo'lmaydi. Inson xatosini e'tirof qilmasa, uni g'urur İçki tuyg'u, ya'ni to'sada bundan. Men nima uchun kechirim so'rashim kerak? Chunki men xato qildim-ku degan tuyg'u odamni aldaydi. Aslida inson xatodan xoli emas. O'rni kelgan paytda kechirim so'rashlik insonning fazlini orttiradi, ya'ni uni obro'siga obro' qo'shadi. Ko'p odam kechirim so'rasam biroz pastga tushib qolaman, ya'ni past ketgan bo'laman deydi. Yo'q, shaxsiy xatolar uchun kechirim so'rashlik bu fazilat. Lekin to'g'ri yo'ldan kechirim so'ralmaydi. Masalan, siz bir to'g'ri ishni qildingiz, to'g'ri da'voni aytib chiqyapsiz. O'sha da'voyingizga butun dunyo oyoqqa turib, qayt orqaga qayt kechirim so'radi desa, kechirim so'ralmaydi. Masalan, ota-onamga yaxshilik qilaman men desangiz, yo'q, yaxshilik qilmaysan. Ota-onangni urasan, ota-onangga qarshi yomon gaplarni gapirasan. Yaxshilik qilganing uchun kechirim so'raysan desa, bunga hech qachon kechirim so'ralmaydi. Kechirimni o'zini ta'rifotlari bor. Inson o'zining taqsiratini, kamchiligini, xatosini e'tirof qiladi va shu e'tirofni bobidan, sinfidan hisoblanadi uzr so'rab qo'yishlik o'rni kelgan paytida. Va bizda telefon qo'ng'iroqlari bor, bog'lanamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tanishamiz. Ehtiyotman, Sayxobotmandan. Marhamat, qanday savolingiz bor? Men bog'lanib bir savolim bor edi. Sizda bir qiziq mavzuni ko'tardilar. Bizda o'sha hayotda har xil narsa bo'lar ekan. Yaqin bir o'sha tanishimiz xotini bilan o'sha xotini zino qildida, unga ajrashish darajasigacha borishdi. Lekin o'sha ajrashamiz degan paytda nimagadir o'sha zino qilingan xotinni kechirdida, jamiki qarindoshlarni baxtidan o'tib o'sha xotini tomon o'tib oldida, qo'pol aytadigan bo'lsak. Ya'ni biz bilan o'sha o'zining qavm qarindoshlari tomon bo'lgan nimalardan aloqalarni uzdida, tanish bilish hammadan aloqani uzdida o'sha zino qilgan xotin tomonidan nima qildi. Endi biz hozir boya domlar aytdilar, kechirimli bo'lsak juda katta ish qilgan bo'lamiz biz. Kechirishga qiynalyapmiz. Nima qilishimiz kerak mana shunday jarayonda? Axir bu yerda qanday yo'l tutishimiz kerak? Biz u bilan qanday aloqani o'rnatsaylikmi yoki yo'qmi? Modomiki u bizni baxtimizdan ketgan, lekin biz qattiq xafa bo'lganmiz, chunki aynan o'sha oilamizga, sha'nimizga, avlodimizga putur yetadigan darajadagi zinoni amalga oshirgan xotinini kechirgan uchun biz ham qattiq nima desa bo'ladi, nadomat chekkanmizda, biz ham qattiq xafa bo'lganmiz. Javob uchun oldindan rahmat sizga, ham tushunarli vaziyat, marhamat. Salomat bo'ling. Aslida voqealikda sodir bo'lgan bunday hodisalarga uchinchi shaxs sifatida to'la to'kis xulosa aytish imkoniyati yo'q, qiyin. Chunki bu masalani shikoyat qilinayotgan sababchilari yo'q, davrada yo'q, ularni gapirish haqqi bor. Ulardan so'rash kerak, nima uchun kechirdi? Nima uchun u zino qilgan odam bilan birga yashayapti? Bu yerda nima hodisalar bo'lganligini o'rganish kerak. Lekin biz ehtimol taraflarini olib, ya'ni kitoblarimizda ko'rsatgan tavsiyani qilamiz. Nima u? Agar masalan insonning tabiati boshqa narsa, shariatning qonun qoidasi boshqa narsa.
insonni ba'zi tabiati, masalan, meni tabiatim, sizni tabiatingiz yoqtirgan narsani boshqa odam yoqtirmasligi mumkin. Biz qabul qilmagan narsani boshqa odam qabul qilishi mumkin. Faqat u shariatga muvofiq bo'lsa, haromga aralashmagan bo'lsa, buni siz bilan biz bizga yoqmaganligi uchun e'tiroz bildira olmaymiz. Bunga o'xshagan hodisalar bo'lgan tarixda. Bir ayol zino qilib yuribdi. Eri uni bilib turib, unga indamasa, u odamga jannatni hidi ham nasib qilmaydi. Vaholanki jannatni hidi 500 yillik yo'ldan kelib turadi. 500 yil, ya'ni uzoqda jannatni ko'ra olmaydi. Bu kimga aytilgan? Dayusga aytilgan. Dayus kim? Xotinini zino qilib yurganini bilib, shunga rozi odam. Indamasa. Allah asrasın bunaqa hodisadan. Lekin insoniy holat ba'zi hodisalarda tarbiya, tashviq noto'g'ri joyga ketib qolganda bir ayol zino qilib qo'ydi, qo'lga tushdi va eri buni jazosini berdi, boshqa hodisalar bo'ldi-da, lekin xotin tavba qildi. Tavba qildi-da, bundan qattiq pushaymon qildi, erini ishontirdi va bu hodisada erga hech kim daxil qilishga haqqi yo'q. Er aytsa-ki, masalan, siz yashashlikka ko'nglingiz ko'tarmasligi mumkin, meni yashashga ko'nglim ko'tarmasligi mumkin, lekin uni yashashga ko'ngli ko'tarishi mumkin. Shar'iy nuqtai nazardan u tavba qilgan ayoli bilan yashashlikka haqqi bor. Uni shariat boshqa odamni daxil qilishligini yo'l qo'ymaydi. Shaxsiy huquq u. Xohlasa u o'zi pishirgan ovqatni yeydi, xohlasa tashlab yuboradi. Unga hech kim daxil qila olmaydi. Bu masalani bir tomoni. Men u hodisaga tegishli emas, umumiy teologiyasini, ya'ni teoriyasini aytayapman. Endi savol bergan akamiz yoki ukamiz oila, qarindosh urug'lardan hodisa bo'lganligini gapiryaptilar va qarindosh urug'chilik aloqasini uzmaslik vojib. Nima bo'lgan taqdirda ham. U bilan masalan, salom alaykum, bordi, keldi masalalarida qarindosh urug'chilik arqoni uzilmaslik kerak. Qolgan hodisalar, masalan, o'sha ayoli bilan butun oilaga qarshi bo'lgan hodisalarga qo'shilmasligi mumkin. Uni jinoyat qilsa, jinoyatiga qo'shilmasligi mumkin. Lekin nima bo'lganda ham uni qarindoshligi turadi. Qarindoshlik haqqi bor. O'sha haqni ado qilish kerak. Masalan, 10 kunda borib bir marta holdan xabar olish yoki telefon qilib hol ahvol so'rab qo'yish, qarindosh aloqalikni uzmaslik to'g'risidagi oyat hadislarga amal qilish masalasida bu savol bergan akamiz va u kishining atrofidagilar amal qilish kerak, boshqalarga o'rnak bo'lish kerak. Lekin xos hodisa to'g'ridagi masala u o'rganilishi kerak, ikkala tarafdan eshitib, keyin xulosa qilish kerak. Xolis xulosa uchun. Va albatta mana suhbatimizni davom ettiramiz. Kechirimlilik haqida suhbatimizni olib boryapmiz. Qo'shnilar o'rtasida ham o'ziga xos bir munosabatlar o'rnatiladi. Qo'shnilikka bo'lgan dinimizda ham mana o'ziga xos bir yondashuvlar yoki bo'lmasam tavsiyalar, maslahatlar, nasihatlar bor. Qo'shnilarni o'rtasidagi munosabatlarni nazarda tutyapman va aynan o'ziga yarasha bir nizolar ham kelib chiqib turadi. Xoh katta bo'lsin, xoh kichik bo'lsin. Mana shu vaziyatlarda aynan o'zini aybdor ekanligini bilib turib kechirim so'ramasdan yuradigan qo'shnilar ham bor. Qo'shnilar uchun ham alohida bir mana shu yo'llar bormi? Albatta, qo'shni haqida Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat bor. Payg'ambar alayhi vasallam aytadilarki, Jabroil, ya'ni vahiy farishtasi kelib menga qo'shni haqida shunaqa ko'p gapirdiki, shunaqa ko'p tavsiya qildiki, oxiri o'ylab qoldim, qo'shni merosxo'r bo'lib qolarmikin? Ya'ni inson o'lsa merosidan qo'shni haqdor bo'larmikin? Qarindosh darajasida. O'zbeklarda ajoyib maqollar bor. Bu maqol aynan shariatni negizidan olingan. Ya'ni hovli olma, qo'shni ol deydi. Arablarda adda aljar qobla dar deydi. Hovlidan oldin qo'shnini tanlash kerak deydi. Ya'ni uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni yaxshi deydi. Qaysi jihatdan yaxshi? Qarindosh baribir qarindosh, lekin qo'shni har doim sizni ovozingiz chiqsa, uyingizdan tutun chiqsa, bir musibat bo'lsa, darrov sizga nakor keladigan qo'shni bo'ladi. Qo'shnining haqqi qarindosh haqqilari qatorida sanaladi. Qo'shniga ozor bergan odam jannatga kirmasligi haqida hadislar bor. Qo'shni och turganligini bila turib, o'zi to'q uxlayotgan odam mu'min emas degan ma'noda hadislar bor. Qo'shnining haqqi hali aytganimizdek juda ulug'. Lekin shu bilan birga qo'shni bo'lganligi uchun o'rtamizda nizolar chiqishi tabiiy. Chunki har kim ko'rishasiz, o'g'lingiz unikiga chiqadi, uni qizi bu yerga chiqadi, har xil vaziyat bor. Juda ya'ni afsuslanarli vaziyatlar, yer talash bo'ladi. Bir qarash yer, uningki o'tib ketgan, buniki bunga o'tib ketgan. Bu narsalar dunyoda ozgina muddatdan keyin qolib ketadigan narsa. Qo'shniga yaxshi munosabat oqibatida
inson jannatda juda katta maqom oladi. Qo'shningiz yaxshi bo'lsa, dunyoingiz ham yaxshi. Lekin qo'shni yomon bo'lsa, unga sabr qilish orqasidan juda katta ajr oladi odam. Sabr qaysi ma'noda? Siz haqda sobit turishingiz. Siz demoqchimisiz, sabr. Jinoyatdan ko'z yummaysiz, lekin ozorga ozor bilan javob bermaysiz. Qadimgi ulamolardan ba'zi o'sha katta-katta zotlarni axloqlaridan, tarbiyalaridan bir qo'shni bor ekan, qo'shnini hasad qilar ekan. O'zini hojatxonasini to'g'rilab, qo'shnini devoridan teshib o'tkazib qo'ygan ekan. Buni hojat uyini hojatga to'ldirib yuboraman deb. Bir necha muddatdan keyin devordan oshib qarasa, bu qo'shni o'sha qo'yilgan joyga chelak qo'yib qo'yar ekan, hojat uni hojatini o'zi tozalar ekan, indamas ekan qo'shniga. Shuncha yil men bu uyini kir qildim degan farazda yurgan chiqsa, qo'shni hammasini bilgan, ko'rgan, qilayotgan azorini, lekin qo'shniga indamagan. Mayli shu qo'shnichilik ekan degan. Bunga o'xshagan axloqiy ibratli hodisalar tarixda ko'p. Dushmanchilik qilsa, o'ziga zarar qiladi, yaxshilik qilsa juda katta ajr oladi. Albatta qo'shni haqlariga e'tibor qilish kerak. Bizda qo'ng'iroqlar bor, raqam bog'lanamiz. Alloh. Assalomu alaykum. Men Qoradan mashinaman. Qoradan mehmonimizga. Masalan, kimdir xafa qilib qo'ysa-ku, lekin o'sha insondan kechirim so'ramasdan, lekin ichimizda o'sha insondan kechirim so'ramoqchimiz, lekin g'ururmi nimadir yo'l qo'ymaydi. Lekin ichimizdan so'ralgan kechirim ham qabul bo'ladimi? Yo'q, yuzaga chiqarib aytish kerakmi? Javob uchun rahmat. Rahmat, Madina. Rahmat, hozir biroz oldin bu haqida ozgina to'xtaldik, lekin kechirimni, ya'ni statuslari deymiz-da, darajalari. Misol uchun deylik, birinchi biz kechirim so'rashimiz kerak, lozim bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo. Bizni yaratgan zotga nisbatan qilgan xatolarimizga kechirim so'rab yashashimiz kerak. Kechirimni shartlari bor. Birinchi qalbdan e'tirof. Bular aytayotgani ich-ichidan e'tirof qilishimiz kerak. Shu ishni xato qildim. Shu ishni xato qilganimni tan olaman. Bandachilik, ojizlik bilan qildim. Bu birinchi o'rindagi e'tirof, kechirimni birinchi bosqichi. Ikkinchisi shu xatoga qaytadan yana qadam qo'ymaslikka qasd qilish. Bu ham kerak. Uchinchisi til bilan aytish kerak. Istig'for. Masalan, astag'firulloh deymiz biz, Alloh tavba qildim deymiz. Bu Allohga nisbatan bo'lgan shartlarda. Endi bandaga nisbatan bo'lgan shartlarda to'rtinchisi qo'shiladi. Bandaning haqlariga aloqador. Masalan, bir odamga azor berdingiz, uni haqqini olib iste'mol qilib qo'ydingiz, unga nisbatan haqorat qilib qo'ydingiz, g'iybat qilib qo'ydingiz. Bu narsalarni ham endi e'tirof qilish kerak. Birinchidan xatoligini e'tirof qilib Allohga istig'for aytiladi. Ikkinchidan o'sha haqlarni egasidan rozilik olinadi. Mendan rozi bo'lgin, men san haqingda g'iybat qilib qo'ydim, noto'g'ri ish qilib qo'ydim deyiladi. Mol-mulkidan agar xiyonat qilgan bo'lsa, uni to'lanadi. Va til bilan ham e'tirof qilinadi. Mana bu 4-chi shart qo'shilishi bilan inshaalloh rozi bo'lsa, rozi bo'ladi. Lekin bugun dolzarb mavzular ichida o'rni kelganda aytishimiz kerak. Bugun yoshlarimizni noto'g'ri tushuncha bilan tarbiyalayotgan, ya'ni o'zlarini qilayotgan jinoyatlarini qonuniylashtirib o'tib ketgan katta-katta zotlarimizni haqorat qilib o'rgatayotgan odamlar yoshlarni juda og'ir halokatga sudrayapti. Hozir ulamolarni haqorat qiladiganlar, mana Maturidiy, Ash'ariy, katta-katta imomlarimizni haqorat qiladigan yoshlar guruhini shakllantirishyapti. Bular kechirim masalasida o'tib ketgan odamlar rozi bo'lmaguncha bular gunoh kechirilmaydi. Alloh taolo o'ziga nisbatan qilingan jinoyatlarni kechirishga haqqi bor. O'zi kechirib yuborishi mumkin, lekin banda bilan banda o'rtasidagi haqlar bu og'ir narsa. Alloh taolo bunga aralashmaydi. Banda rozi bo'lmaguncha men rozi bo'lmayman deydi. Chunki banda rozi bo'lmasa, Alloh kechirib yubordisa zulm bo'ladi unga. Alloh taolo zolim zot emas. Shuning uchun odamlar bilan bo'ladigan munosabat, hatto ulamolar aytadi, mo'min bilan bo'ladigan munosabatdan ko'ra kofir bo'ladigan bilan bo'ladigan oldi-berdi munosabatlarda ehtiyot bo'lish kerak. Nimaga? Mo'min iymon jihatidan sizni tushunib kechirib yuborishi mumkin, lekin kofir qiyomat kuni jannatga kirmaydi. Uni haqqini qanaqa to'laydi bu? Kofirning haqqini nohaq yeb qo'ygan odam qanaqa to'laydi? Shuning uchun umumiy insoniy munosabatlarda albatta insonlarning haqlariga e'tibor qaratishimiz kerak, e'tirof qilishimiz kerak. G'urur, ozgina obro'yim tushib qoladi, nima degan odam bo'laman degan shaytoniy vasvaslardan uzoq bo'lish kerak, kechirim so'rash kerak. Demak, go'zal xulqlar borasidagi mulohazalarni davom ettiramiz va bizda qo'ng'iroq bor, bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanishamiz.
Toshkent shahridan Nasriddin aka. Nasriddin aka, to'g'ri eshitdimmi? Nasriddin aka, marhamat, qanday savol bor? Xuddi shundoq. Tafsirdan shuni bilmoqchi edim, shundoq so'z bor, hadislarda ko'p ishlatiladigan. Mutasib, mutasiblik bu so'zning ma'nosini bilmoqchi edim. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat, mutaassib degani arabcha so'z o'zi. Asaba ya'sibu mutaassibun deb ishlatiladi. Arab tilida asaba kalimasi bu eng sizga yaqin turgan o'rab sallani ham asaba deydi. O'rab olingan narsaga aytiladi. Mutaassib degani o'sha o'ziga kerakli narsaga mahkam yopishib olgan odam. O'zi asabiyya arablarda qavmiyatchilik, millatchilikka aytiladi. Men da'a ila asabiyyatin falaysa minna deganlar payg'ambar alayhisalom. Kim millatchilikka chaqirsa mendan emas, bizdan emas deganlar. Chunki millatchilik insonlar o'rtasida men sandan ustunmanga olib boradi odamni. Bizda insoniy jihatdan hech kim bir-biridan ustun emas. Inson hammasi odamdan tarqaganmiz, odam tuproqdan yaratilgan. Dunyoni hamma joyini egallab olgan odamni ham borar joyi qabr, u ham tuproqqa aylanadi. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Islom ta'limoti shuni olib keldi. Asabiyya, mutaassib bu bizning tilimizga bugun fanatik tarjima qilinyapti, ya'ni hozirgi zamonaviy tilda. Bu mutaassiblik o'zining to'g'rimi, noto'g'rimi fikriga mahkam yopishib olishga aytiladi. Boshqani, ya'ni qabul qilmaydi. Meni gapim to'g'ri deyishlikka aytiladi. Lug'at ma'nosi shu. Rahmat javob uchun. Yana bir savol qiziqtiryapti, ya'ni ki mana hozir qo'shnilardan dedik, qarindosh urug'lardan kechirim so'rash haqida gapirdik, lekin insonni o'z-o'zidan ham kechirim so'rash holatlari bo'ladimi? Ya'niki, o'zini o'zi anglashni boshlaydi, qaysidir vaziyatlarda bilib-bilmay qilgan xatolari bo'ladi, baribir o'zidan o'zi ham kechirim so'rashi mumkinmi inson? Endi buni o'zidan o'zi kechirim so'rash ma'nosida emas, o'zini o'zini malomat qilish ma'nosida tushunish mumkin. Vijdon oldida. Ha, o'zini malomat qilish. Masalan, aytadiki, men deydi, shu ishni noto'g'ri qildim. Shuni shunday qilmasligim kerak edi. Yoki, ha, anglaydim, işte aytadiki, men deydi, bundan ko'ra yaxshiroq ishni qilishim mumkin edi. Yaxshi ish qildim, lekin bundan ham yaxshirog'ini qilishim mumkin edi. Malomatchi nafs deydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu nafs bilan qasam ichgan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lawama degan. Nafs, inson qiyomat bilan qasam ichaman deyapti Alloh taolo va o'zini o'zi malomat qiluvchi nafs bilan qasam ichaman. Hozir siz ta'riflagandek o'zidan o'zi kechirim so'raydigan, shu ishni noto'g'ri qildim, bunisini qilishim kerak edi deb yurgan odam Allohning nazdida qiyomat qadri qadar ulug' hisoblanadi. O'zini malomat qilishlik oqibatida inson ya'ni xotirjam nafsga aylanadi, borib-borib. Ya'ni siz o'zingizni malomat qilish, o'zingizni ustida ishlasangiz boshqalarga vaqtingiz qolmaydi. Bugun eng katta muammo boshqalarni taftish qilish bilan inson o'ziga vaqt qolmayapti. O'zini o'nglamaydi, o'zini ko'ziga xoda kirib ketadi, boshqaning ko'zidagi changni ko'ryapmiz. Bu noto'g'ri. Biz albatta o'zimizni taftish qilish oqibatida insonda nima hosil bo'ladi? Malaka hosil bo'ladi. Ilm hosil bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda yana boshqa bir oyatda aytadiki, "Vattaqulloh va yuallimukumulloh" deydi. Allohdan taqvo qilinglar, Allohdan qo'rqinglar. O'zimizga nisbat bu. O'zimizni o'zimiz o'nglaylik, shunda Alloh sizlarni olim qiladi deydi. Keyin bu malomat darajasi oxiri borganda insonni qalbini xotirjam qilib qo'yadi. Allohning nazdida siz to'g'ri ekanligingizni bilganingizdan keyin butun dunyo sizga qarshi chiqsa ham siz o'zgarmas, siljimas, sabotli insonga aylanasiz. Alloh subhanahu taolo talab qilgan narsa shu. Keyin Alloh taolo Qur'onda aytadiki, ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya. Ey xotirjam nafs, Robbinga rozi va rozi bo'lingan holda qaytgin deydi. Mana bu ko'zlangan maqsad. Siz bergan savolni ya'ni eto muhimligiga ya'ni beriladigan urg'u mana shu oyatda mavjud. Rahmat. Bugun live dasturi davom etadi va bizda qo'ng'iroq bor, bog'lanamiz. Allo. Allo, assalomu alaykum. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kech xayrli bo'lsin, tanishamiz. Qanday bilasizlar? Qolmanglar, chatimasizlarmi? Marhamat, lozim. Assalomu alaykum. Jamla, xush kelibsiz, avvalam bo'lar. Rahmat. Sizga savolim bor edi. Savol shuna iborat, mana ofisingiz o'rtasida kelgan masalada ancha keskin naqa bo'lib boryapti-da. Shu haqida nima deyolasiz? Keyin savolim bor edi, sabrsizlik haqida gapirib bersangiz, iltimos. Degan sabrsizman, ishani anaqa mo'l o'rtasida kechirmadim. Rahmat, Dilozaxon.
Rahmat opa singillar ortasida, aka ukalar ortasida, qarindosh urug'lar ortasida kechirimlilik masalasi bugun ko'tarilishligi o'zi bir ma'noda musibat. Chunki qarindosh urug', opa singil, aka ukalar eng yaxshilik qilishimiz kerak bo'lgan doira. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu savol so'raganlar. Ayyul a'mal ahabbu ilalloh. Allohga eng mahbub amal qaysi? Eng Alloh yaxshi ko'radigan amal qaysi deganda payg'ambar alayhissalom as-salatu ala vaqtiha deganlar. Vaqtida o'qilgan namoz. Amallar ko'p, eng yaxshi bu deganlar. Nimaga desa, chunki namozning atrofiga hamma narsa jamlanadi. Kim namoz o'qiydi? Iymonlik odam namoz o'qiydi. Namoz o'qigan odam yaxshiliklarga manba bo'lib qoladi. Namoz o'qiyapman, Allohdan qo'rqishim kerak degan tushunchaga aylanadi. Shuning uchun namozni aytdilar, hamma amalni o'rta markazlashtirib qo'ydilar. Summa ayyu deb so'ragan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Keyin qaysi? Qaysi Allohga mahbub deganda birrul validayn deganlar. Ota-onaga yaxshilik qilish. Nimaga ota-onani o'zini aytib qo'ydilar? Chunki inson ota-onasiga yaxshilik qilsa, aka-ukasiga yaxshilik qilsa, opa-singiliga yaxshilik qilsa, undan keyin begonaga yaxshilikni kutsa bo'ladi. O'zini opa singili bilan urushsa, o'zini ota-onasiga yaxshilik qilmasa, boshqaga qilgan yaxshiligi qanaqa yaxshilik? Otasiga yaxshilik qilmagan odamdan qanaqa boshqadan yaxshilik kutish mumkin? Mana buni payg'ambar alayhissalomning javomiul kalim, bitta kalima bilan butun dunyoni ma'nosini aytganlariga ishora qilinadi. Endi bugun shunday bir vaziyatga keldikki, opa singillar o'rtasidagi kelishmovchiliklar. Bu musibat, musulmon xalqiga musibat. Opa singillar orasidagi dunyoviy dedi mayda-chuyda narsalarni hammasini orqaga otish kerak. Bu opani qaytib topa olmaysiz. Bu singilni qaytib topa olmaysiz. Bu otani qaytib topa olmaysiz. Hatto boshqa hamma narsa dunyoda erishishingiz mumkin, endi sizga opa dunyoga kelmaydi. Bunaqa vaziyatni inson o'ylash kerak va islomdan buning yechimini izlash kerak. Allohni huzurida javob berish kerak ishlardan ekanligini tushunish kerak. Shunda inshaalloh o'rniga keladi. Abdulazizxon yana bir savollar, ya'ni o'zlarini sabrsiz deb aytayaptilar. Sabrsizlikda qanday yo'l tutishim kerak, buni to'g'irlashim deb mazmunda savol berdilar. Yaxshi, sabr masalasini ham biz ko'p degan ta'kidlashimiz kerak. Ko'pchilik sabr deganda bir ishni qila olmasdan indamay o'tirishlikka aytiladi. Sabr qil degani bu ojizlik emas. Sabr bu kuch quvvat talab qiladi. Sabr arablarda achchiq narsa bor. Sabrun degan achchiq ya'ni meva bor. Uni yesangiz juda achchiq bo'ladi. O'sha achchig'iga chidab turishlikka sabr deyiladi o'zi. Sabr degani achchiqqa chidash degani. Ya'ni bu kuch quvvat talab qiladi. Bir ishni qila olmaslik sabr emas. Bir ishni qila turib, o'sha ishdan o'zingizni tortib bo'ldi qilmayman demasdan o'sha ishda sabit turishlik sabr deyiladi. Albatta sabr iymonning boshi. Agar inson sabr qilmasa, iymonining boshi yo'q degani. Jasadda bosh bo'lmasa, jasad yasholmagani singari, iymonning sabri bo'lmasa yasholmaydi. Iymonli odam har kuni ertalab turib, bomdodda namozga turish kerak. Yaxshiliklarga harakat qilish kerak. Ota-onasi uchun xizmat qilish kerak. Oila uchun halol rizq topish kerak. Buni uchun juda katta sabr kerak. Sabrsiz bo'lmaydi. Lekin sabr yana bir narsani e'tiqod qilib tushunish kerak. Musibatga keladigan sabr ham bor. Sabrlar turli. Ibodat uchun qilinadigan sabrlar bor. Gunohdan tiyilish uchun qilinadigan sabr bor va musibat uchun qilinadigan sabr bor. Musibat uchun qilingan sabr eng katta sabr. Boshingizga bir musibat kelsa, musibatni birinchi zarbasida yo sabr qilib biz Allohnikimiz, Allohga qaytamiz deya olsangiz, eng katta yutuq shu bo'ladi. Chunki Alloh taolo aytadiki, sabr insonga keladigan musibatga yarasha beriladi. Va musibat ham insonning sabriga ko'ra beriladi. Hech qachon sabrdan musibat katta bo'lmaydi. Boshingizga bir ish keldimi, bilingki Alloh taolo sizdagi sabrni o'lchab, o'sha musibatni bergan. O'shaning uchun faqat bu yerda nima insonni aldaydi? Musibat birdan keladi, sabr uni oz-ozdan yengadi. Mana shu oz-ozdan yengishlikka harakat qilish kerak va sabrdan katta ajr umid qilish kerak. Albatta, inson o'zini tarbiyalab borish kerak. Va Abror aka, sizga mana murojaatlar bo'lmoqda. Munosabatingizni so'rashdi. 3739 raqamli egasidan kelgan SMS bor ekan. Salom, bir qizga uylanmoqchiman, ammo onam qizni nuqsonli
qizda nuqson borligi sababli uylanishimga qarshi bo'layaptilar deb sizdan munosabatingizni so'raganlar bu vaziyatga. Yaxshi, Alloh taolo o'sha uylanmoqchi bo'lgan yigitlarimiz, turmushga chiqmoqchi bo'lgan qizlarimizni dunyoda baxtli, saodatli bo'lishlarini o'zi ta'minlasin. Oila masalalarida yoshlarimiz yosh tajribasizlik bilan fikr yuritadi asosan. O'shaning uchun bunaqa masalalarda ota-onalarning fikrini albatta olish kerak, tavsiya qilinadi. Bu bizni qadimgi milliy qadriyatlarimiz islom bilan yo'g'rilgan qadriyatlar. Chunki ota-ona hech qachon farzandini yomon bo'lishini xohlamaydi. Lekin bundan tashqari ota-onalarning o'ziga ham ulamolar tavsiya xitob qilishadiki, farzandni o'zlarining shaxsiy manfaatlari yuzasidan turmushlarga aralashmasin. Albatta bunaqa hodisalar ham bor. Endi bir qizni nogiron ekanligi uni tashab qo'yishlikni taqozo qilmaydi. Albatta unga uylansa, bu holat to'g'ri bo'lsa, bunga bosh qo'shchi bo'lishi mumkin. Lekin farzand bunaqa masalalarda o'zining yosh tajribasi bilan qaror qilmasin. Albatta. Katta ota-onalaridan yoki yoshi ulug'lardan maslahat olsin va albatta istixora qilsin va bunaqa ishlarda keyin qadam qo'ysin. Albatta. Yana bir SMS kelgan, Farizoda ismli muxlisamiz yozgan ekanlar. Yoshlar radiosi eng sevimli to'lqinim, savolim bor edi. Bugungi kunda ko'pchilik insonlarni kuzatamizki, gaplarini orasida alhamdulillah, inshaalloh deb o'rinli, o'rinsiz aytib yuborishadi. Faqat yaxshi maqsadda tanqidim deya izoh berganlar. Qavsning ichida, ya'ni bu eshituvchilarga, eshituvchiga bir muncha ta'nadek. Mana men aytayapman, men aytasammi degan qandaydir salbiy ta'sir, sen aytasanmi degan qandaydir salbiy ta'sir qiladi. Bu so'zlarni qanday aytish maqbul bo'ladi? Savolimni tushunarli ifodalay oldim deb o'ylayman. Javob uchun oldindan rahmat deganlar. Salomat bo'ling, rahmat. Endi bu lavozimul qavul degan narsa, ya'ni bir inson bir fikrni gapirsa, bu fikrdan mana bu ma'no kelib chiqyapti, shunga ko'ra nima degan xulosa berasiz degan gap. Lekin albatta o'rinsiz, o'rinli aytaverish kerak emas har bir zikrni. Alhamdulillahni o'zini o'rni bor, subhanallohni o'zini o'rni bor albatta. Lekin buni ya'ni mutlaqo ziddi bo'lgan holatlar bor. Odamlar so'kinib gapiradi, har ikki gapi biriga fahsh ko'plarni gaplarni qo'shib gapiradi. Bundan ko'ra bu afzal albatta. Lekin o'rni kelib kelmagan o'rinlarda boshqa odamga ta'na qilaroq inson o'zini ibodatini boshqaga ta'na qilishligi bu salbiy holat. Ta'na qilmaslik kerak, chunki insonni ibodatiga Alloh muhtoj emas. Men namoz o'qisam, siz namoz o'qisangiz, bu sizni o'zingiz uchun. Boshqa odamga ta'na qilishlikka mutlaqo haqqimiz yo'q. Alloh subhanahu va taolo uchun qilinadi bu ishlarni. O'sha zikrlar ham Allohga bo'lgan, ya'ni zikrlarimiz ham o'zimiz uchun aslida. Bundan ta'na ma'nosini qo'llamaslik kerak, qarshidagi odam ta'na ma'nosini o'ziga olmaslik kerak. Shunda inshaalloh muvozanat bo'ladi. Albatta. Va bizda qo'ng'iroqlar. Qo'ng'iroq bor, bog'lanamiz. Alo. Assalomu alaykum. Yakobora bo'lib bo'laman, savolim bor edi. Marhamat. Bugun chiroyli tuman ko'tarib chiqdilar, kechirim deydi haqida. Alloh taolaning gapi borki, biz qorlarda ishlaganimiz, kechirim izotlarini, kechirim bandalarini, Alloh taolo xush ko'radi degan ma'nolarda ishlaganmiz. Qorlarda. Endi men shuna savolim bor ediki, bizni dinimizda kechirilmaydigan gunohi kabiralar ham bor. Agar bo'lsa, shuni haqida o'zingizcha ma'lumot bersa, juda xursand bo'lardim. Rahmat katta. Rahmat sizga ham. Albatta, shar'iy nuqtai nazardan kechirilmaydigan gunohlar bor. U kechirilmaydigan gunohlarni toifalardan birinchisi shirk. Allohni zotiga nisbatan boshqa tengdosh isbot qilish, o'g'li bor, qizi bor deyish. Hamma joyda Alloh bor, xulul degan e'tiqodiy turli tushunchalar bor. Bu gaplarni gapirish va shunga tavba qilmay o'tib ketsa kechirilmaydi bu. Alloh taolo o'ziga shirk keltirgan odamni kechirmaydi. Dunyoda uni rizqini beraveradi. Bir dahriy odam so'ragan ekan musulmondan, ateist odam, "Seni Robbing naqadar buyuk?" deganda u musulmon aytgan ekanki, "Sen kabi uni inkor qiladigan dahriyga ham rizq beraveradigan qadar buyuk Robbim." Ya'ni Allohni dunyoda ne'matlari ya'ni Rahmon sifati bilan hammaga bir xil bo'laveradi. Uni inkor qilgan, Allohni haqorat qilgan mushrikka ham dunyoda mato, dunyo hayotini beraveradi. Sog'liq ya'ni ne'matini beraveradi. Lekin
tavba qilmasdan o'tib kelsa qiyomatda uni kechirmasligini ochiq oydin aytgan, ogohlantirgan, payg'ambar jo'natgan va buning hodisasini tarixda ko'rsatib qo'ygan. Fir'avn mushrik edi, men xudoman dedi, o'ldi, uni kechirmaydi Alloh taolo. Lekin Oysha onamizdan rivoyat bor. Bandalar o'rtasidagi haqlarni ham Alloh taolo kechirmaydi. Agar dunyoda inson shahid bo'lsa, shahid degani o'zining dini, e'tiqodi, millati, xalqini himoyasida dushmanga qarshi jangda maydonda halok bo'lgan odam. Bu odamni yuvilmaydi. Nimaga? Qoni uni pokladi deyiladi. Bu odam shahid. Allohning huzurida eng katta maqomdagi odam. Bundan ortiq maqom yo'q. Lekin payg'ambar alayhissalom o'sha shahidni qarzi so'raladi deganlar. Bandadan kimdandir pul olgan bo'lsa, bermagan bo'lsa, buni so'raydi Alloh taolo. Shahid ham jannatga kira olmaydi. Mana shuning uchun Oysha onamiz aytganlarki, Alloh taolo aralashmaydigan gunohlar bor. O'sha aralashmaydigani bandalar o'rtasidagi gunohlar. Yana bunga o'xshagan hodisalar muqtazoi holga ham qaraladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu moning majlislariga bir odam kelib aytdiki, "Ey Ibn Abbos, men dedi, bir odamni o'ldirib qo'yganman dedi. Bir qizni yaxshi ko'rardim. Sovchi bo'lsam tegmadi, jahlim kelib o'ldirib qo'ydim buni. Meni Alloh taolo kechiradimi dedi. Deganda u kishi aytdilarki, "Onang bormi?" dedilar. "Yo, onam yo'q" dedi. "Bo'lmasa astoydil istig'for ayt, Alloh taolo shirkdan boshqasini kechiraman" degan dedilar. Chiqib ketdi. Boshqa bir odam keldi-da, "Ey Ibn Abbos" dedi, "bir odamni o'ldirsam Alloh meni kechiradimi?" dedi. Deganda unga aytdilarki, "Yo'q, Alloh kechirmaydi" dedilar. U ham chiqib ketdi. Shunda atrofdagi odamlar hayron bo'ldi. Hozirgina bir kishi xuddi shu savolni berdi, unga kechiradi dedingiz. Bunga bu savolni berdingiz, kechirmaydi dedingiz. Nimaga? Qanaqa tushunmadik deganda, birinchisi dedilar, jinoyatni qilib bo'lgan. Pushaymon endi u. Endi u jinoyatga qaytadan qadam qo'ygisi yo'q uni. Unga yo'l topib berish kerak, uni umidsiz vaziyatga tushirmaslik kerak. Unga umid, hayot uchun yana qanaqadir yaxshilik taqdim qilishimiz kerak. Nimaga onasini so'radingiz deganda, insonni gunohlardan poklanish uchun onadan boshqa katta ish ko'rmaganman deganlar. Eng katta xizmat ona xizmati. Onaning xizmatini qilsa inson juda katta gunohlardan ham poklanar ekan. O'shanga unga yo'l ko'rsatdim. Ikkinchi odam hali jinoyatni qilmagan, lekin qasd qilib turibdi. Hozir unga "Sani odam o'ldirsang gunohing kechiriladi" desam, ko'zi qizarib turibdi. Bir kishini borib o'ldiradi. O'shaning uchun unga kechirmaydi dedim deganlar. Ya'ni bunga o'xshagan hodisalar taqozoi holga ko'ra ham aytiladi. Vaqtimiz so'nga qarab odimlamoqda, lekin imkon darajasida bir qo'ng'iroqni qabul qilishga harakat qilamiz. Tezlik bilan javoblarni taqdim etib o'tamiz. Avval assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanday holatdan? Marhamat. Savolim bor edi. Men maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Hozir bizda o'sha maktab o'quvchilari ba'zi birlari to'g'risi namoz o'qishga juda bir o'sha mukassal ketib qolyapti-da. Buni orqasidan o'sha boshqa o'zini paytida kerak bo'ladigan dunyoviy bilimlarni egallashga nisbatan xavfsirastir bo'lyapti. Buni qaytarishga biz qancha urinmaylik, o'sha atrofida qandaydir bir nimalar, do'stlarimi, qarindoshlarimi bilmayman. O'sha mabodo-agar namoz o'qisang, o'sha dunyoviy bilimlarni hammasi o'zi senga nima bo'ladi, o'zi senga yod bo'lib ketadi, sen o'qishlarga kirib ketasan degan gaplarni o'qitishayotgan ekanda, shu masalada men qanday maslahat bersak bo'ladi? Mana shu gapni to'g'rimi yo noto'g'rimi? O'sha namoz o'qimasa ham bugun o'sha farzlarni bajarmasa ham musulmonlikda o'sha farzlarni bajarmasa ham bugun unga hech qanaqa gunohlar yog'ilmaydimi? Chunki unga aytishyapti ekan, o'sha sen namoz o'qimasang sen gunoh qilayotgan bo'lasan degan gaplarni gapirishayotgan ekanda, mana shu haqda bilmoqchi edim. Javob uchun rahmat. Rahmat savol uchun, ya'ni jur'at qilib savol berganingiz uchun endi men ham jur'at qilib javob beraman. Namozdan qaytarishdan boshqa ishingiz yo'qmi sizni? Kop-katta o'qitish ekansiz. Bu bir ma'nodagi gap. Lekin bir insonni bir kunda 5 vaqt namoz o'qishligi uchun 50 daqiqa vaqt ketadi. 50 daqiqa. Ya'ni bu 5 vaqt namozga: bomdod, peshin, asr, shom, xuftonga. Endi albatta biz diniy davlatda yashamayapmiz, demokratik davlatdamiz. Insonning huquqlari, konstitutsion huquqlar, erkin e'tiqod, vijdon erkinligi bor. Lekin o'sha 5 minut vaqt ajratib namoz o'qishlikka harakat qilayotgan yoshlarimizni biz agar itarsak ularni, namoz o'qima, undan ko'ra mana buni o'qi desak, tashqarida yurgan jinoyatga qo'l urayotgan, qo'liga qurol olgan radikal qarashdagi odamlar bularni ovlaydi. Dinga, shariatga qiziqib yurgan bolalar
bularni ko'ryapsanmi seni davlating namozdan to'sayapti deydi. Ularni qo'liga sizni qo'lingizdan chiqib ketgandan keyin qo'liga qurol berishyapti. Bunaqa masalalarda insonni shaxsiy ibodatlari modomiki o'qishiga xalaqit qilmasa, modomiki sizni ya'ni ta'na qilmaydigan bo'lsa, unga indamay tegmang unga. Shu mana shu dars paytlarida bu narsa. Albatta, ya dars payti, albatta, dars payti misol uchun aytyapmiz, namozning vaqti ko'p emas u. Namozni o'qimagan odamga hayajonli ko'rinadi. Lekin biz o'zi asli musulmon o'laroq O'zbekistonda xalqimizni radikal jinoyatchilar qo'liga berib qo'ymasligimiz uchun ularga islomni to'g'ri tushuntirishimiz kerak. Namoz islomni to'g'ri talqinlaridan. Agar bunga qarshi turadigan bo'lsak, biz radikallar uchun yana maydon hosil qilamiz. Ular sizni bahona qilib, mana o'qituvchilarning ahvoli deydi, xohlagan gapini gapiryapti. Albatta, namoz o'qimasa kofir bo'lmaydi. Musulmon deymiz uni. Bu masala boshqa masala. Bu ya'ni qalbda iymon deb aytamiz, lekin bu teologik masalaga nozik jihatga qo'l urmasligimiz kerak. Bu meni shaxsiy Abror Muxtor Ali sifatida har doim aytadigan gapim. Bunaqa narsalarda o'sha dunyoviy ilm, diniy ilm degan taqsimotni ham qilmasligimiz kerak va xalqimizga o'zimizni vazifamizni qilishimiz kerak. Namozdan qaytarib, to'g'ri ishdan qaytarishdan ko'ra darsimizni to'g'ri berishimiz kerak. Inshaalloh shunda to'g'ri bo'ladi. Rahmat. Yana bir vaziyatga e'tiborimizni qaratsak, Abror aka, ya'niki mana hozir bizni tinglayotgan yurtdoshlarimiz, muxlislarimiz orasida yo'lda harakatlanayotganlar ham bo'lishi tabiiy bu. Boya sabr haqida mana so'z ochdik, lekin yo'llarda ko'p kuzatamiz, oxirgi paytlarda ayniqsa birozgina sabrsizlik bilan yoki bo'lmasa aytaylik, birovga o'zini salbiy energiyasini yoki bo'lmasam nafratini sochayotganlar bor. Ya'niki turli vaziyatlar bo'ladi. Yo'llarda avtomobilda harakatlanayotganda birozgina kimdir xalal berib qo'yishi mumkin yoki bo'lmasa noto'g'ri yurib qo'yishi mumkin. Endi temir vositada baribir doim bir xilda boshqarishni chizilgan chizig'dan yurishning iloji yo'q. Mana shu xalal bergan vaziyatlarda ochiqdan ochiq nafratini izhor qiladigan insonlar ham uchratiladi. Juda ham ko'p uchraydi bu. Albatta. Ularga nima degan bo'lardik? Albatta, bu ham axloq normalardan hisoblanadi. Bugungi kunda o'sha yo'l harakati qoidalari, xuda behuda joyda signal chalishlik, bir-biriga haqorat yo'l bermaslik, bular insonning madaniyatini belgilaydi. Agar biz ziyoli tabaqani, ya'ni ongli ravishda xalqimizni bu madaniyatni to'g'ri tushuntirsak, bizning xalq tarixda juda katta madaniyat peshvolari, ustozlari bo'lgan, buni yangilash mumkin. Men yaqinda Hindistonga bordim, Hindistonda bundan dabdal ekan. Bir ma'noda maqtab ham qo'yishimiz kerak, bizning shofirlarimiz nisbatan madaniyati yaxshi tartibliroq, lekin yanada yaxshi qilishimiz kerak, biz o'rnak bo'lishimiz kerak, albatta bu muhim ishlardan. Abror aka, yana bir savol, ya'ni muxlislarimizni qiziqtirgan vaziyatlar bor, savollar bor, vaqtimiz poyonlab bormoqda. Ular o'zlarini qiziqtirgan savolga efir vaqtimiz endi tugayapti. Sizdan alohida javob olishlari mumkinmi? Ijtimoiy tarmoqlar orqalimi yoki bo'lmasam sizni manzillaringiz bo'lsa, bu haqda ham aytib o'tsangiz foydadan xoli bo'lmas. Ha, o'zi biz hozir mana Facebook ijtimoiy tarmog'ida Abror Muxtor Ali nomi bilan profilim bor, jonli muloqot qilyapmiz. Hozir mana 160 dan ortiq odam jonli muloqotda kuzatib turibdi bizni va Telegram kanallarimiz bor. Abror Muxtor Ali YouTube'da ham Abror Muxtor Ali linki orqali ya'ni faoliyatimiz bor, bloglarimiz bor. U orqali biz savol-javoblar, suhbatlar qilib boryapmiz. Inshaalloh buni davom ettirishga harakat qilamiz. Albatta, 1700 qisqa raqamlariga yozilgan SMS'ni yo'llagan muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz siz uchun ma'lumot sifatida aytib o'tdilar mana va undan tashqari Telegram manzilimizga ham ko'plab SMS'lar, savollar, turli vaziyatlarni bayon etgan SMS'lar yetib keldi, telegrammalar yetib keldi. Bemalol o'zlariga murojaat etishingiz mumkin va imkon darajasida bugun javob berishga harakat qildik. Bugun harakat qildik, sababiki vaqtimiz chegaralangan, ulgurganimiz darajasida harakat qildik. Buning uchun Abror aka sizga tashakkurimizni izhorlaymiz. Muhtaram muxlislar, bu soat davomida qiziqarli mavzu va siz tomonidan yo'llangan savollarga javob berish fazilat qodir bo'lib turib, imkoniyati bo'lib turib, jazo berishlikka sharoiti bo'lib turgan holat. Kelajak ishlaringizda omad tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Muhtaram muxlislar, bugun live dasturining 2-chi soatida siz bilan yana diydorlashamiz. Yoshlar radiosidan yiroqlashmang deymiz. Shahnozaxon, sizni kutamiz. Endi mana shu daqiqalarda xayrlashaman. 2-chi soatda Azamat Oxundiy bilan radio o'yinini o'tkazasiz, faol bo'lasiz. Hozircha esa xayr, salomat. Nafaqat radio o'yin, bir-biridan go'zal kuy qo'shiqlar ham bizni kutmoqda, davom etamiz. Rahmat. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي